Sizningcha, Orol Mirzo Safarov qanday haqiqatni bilish kerak? Jeral Jo'rayev ustozimiz ashullarini aytib gullatib, to'ylarda yurib, pul topib oilamni boqdim. Kerak bo'lsa, och qolgan kunlarimiz ham bo'lgan. Qaysi haqiqatingiz yolg'on bo'lishdan qo'rqasiz? Koptok topolmagan vaqtimizda kerak bo'lsa konserv o'qitib ham tepganmiz. Zarbamizdan o'sha oilalar sindirgan vaqtlari ham bo'lgan. Inson insonni sinashga haqqi bormi? Haqlimi? Qaychini oladigan bo'lsa ikki tarafi bor. Uchi va halqasi. Sinalmagan oldidan borsang chishlaydi, orqasidan borsang tepadi. Sizni o'zingizni nima hayron qoldiryapti? Men valilikka, avliyolikka da'vogarligim yo'q. Bugun san'atda nima o'zining joyida emas-u, hayotda nima o'zining joyida emas? Ochig'ini aytaymi yo? Ochig'ini ayting. Sababini aytsam, ko'p muhtaram zotlarni xafa qilib qo'yaman-da. O'sha insonning qaysi yo'lda ekanligini, qaysi manzil belgilab beradi aslida? Alloh biladi bunasini. Ko'pincha bu hayot yo'llarida qanday savolingizga javob topa olmaysiz? Adolat qayerda, haqiqat qayerda degan savol menimcha javobsiz qolaversa kerak men uchun. Onam, otam vafot etdi. Hozir endi qayerdan topay izlarini? Siz o'zingizga nisbatan adolatsiz bo'lganmisiz bu hayot yo'llarida? Isyon qilgan vaqtlarim, noshukurlik qilgan vaqtlarim bo'lgan. Aslida bizga berilgan bu dard eng oliy ne'mat ekan. Taqdirim shu ne bo'lsa bosh egadurman. Noshukurga balki toshdek tegadurman. Ko'zim ojiz bo'lsa hamki mehnat bilan san'at aro o'z o'rnimga egadurman.